Sizlarda bilmadim, u kirisalik meni qon-qonimga singib ketgan. Mana hozir ham bitta sho'liqchamizda kutilmagan joyda janini achitib qo'ydim. Endi 5-6 yil meni qarg'asa kerak deb asoydil drop tutgan ketayotgan paytimda o'zimni ham betimni ko'timga yopishtirib qo'yishlariga sal qoldi. Qaytar dunyo deb shuni aytsa kerak. Lekin xavotir olmanglar, jijimiya bunaqangi vaziyatlarga ko'p tushgan. Hozir asosiysi vahima qilmasdan raqibimni ko'zimga o'ynatgan holda sekin chekkaroqqa o'tib olishim kerak. Shu boyagi jigarbeyimni bekor otdimmi deyman deb butun Levishdagi kirishchilar menga qarshi chiqyapti o'zi ham. Endi ona tepadagi shayton beyimiz ham issig'ida yo'q qilmasam o'zimga kela olmayman. Shu yerda taktikani iti keldi o'zi ham. Ibotmashayotgandek miyasi qisib qo'ygan odamga o'xshab ochiq joyga chiqib olamiz va dushmanimiz qaraganda reaksiyaga o'tishga harakat qilamiz. Uji bu usulan bizga to'g'ri kelmadi. Bir gap bilan aytganda katta qilib tichiverdik. Va nihoyat oradan 80 soat o'tdi va bizni axlat tashiydigan mashinamiz ham keldi. Endi yana chiqmagan jondoyim bitdi deb ibotmashgani taktikasini boshqatdan qo'llab ko'ramiz. To'g'risi ham bu jijimiyani otgunimcha umrim o'tib ketadi shekilli. Shuncha sekin zonaga qarab yuguramiz. Mana zonaga ham keldik, lekin cho'ta bu yerda ham sasingan hid kelyapti. Demak, odam bo'lishi mumkin. O'zi ham ozgina adashganimda betimni ko'timga yopishtirib qo'yish ehtimoli katta ekan, ammo lekin o'zimga bo'ladi. Va nihoyat oxirgi zonaga ham keldik. 2 dona jijimiya qoldi xolos. Shayton beylarimiz o'zlaricha taktika tuzib har tomondan push qilishyapti, lekin yuragini so'rib oldi. Ikkinchi jijimiyamiz ham qaytaligi aniq bo'ldi. Endi unga ham chalg'itib solar usulni qo'llab ko'ramiz. Go'shimiz yarim tayyor holatga keldi. Endi chiqib turib chaynab qo'ysak bo'ldi. Azizlarim, har doimgidek jijimiya legenda. Agar sizlarga ishonchlayotgan savdo kerak bo'lsa, o'zimiz savdo kanalimda xarid qilsanglar bo'ladi. Silkalari bioda. Har doimgidek videoni oxirigacha ko'rib, like bosmagandan cho'chaq uzilib tushsin.